Tepaga chiqib olib nima qilib yuribdi deb o'ylayotgandirsizlar. Потолок da nuqson qidirib yuruvdim, bitta ham topolmadim. Sababini hozir shu videoni oxirigacha tushuntirib o'tib ketaman. Bizani grilyatto baquvvat metalldan yasalgan, 20 yilgacha kamida xizmat qilib beradi. Bu grilyatto yonmaydi, namlikka chidamli, ochiq havoda rangini o'zgartirmaydi hamda kamida 10 yil tajribasi bor mutaxassislar o'rnatib ketadi. Agar sizlarda ham потолок lar nuqsonlashib chiqishi uchun nafaqat malakali mutaxassislar, balki Gipsalite Group korxonasidan mana shunaqa mustahkam po'latdan yasalgan grilyato hamda unga butlovchi qismlar, yevro ilgichlar va mustahkam profillar va albatta chiroqchalar muhim. Grilyato uchun po'latdan yasalgan, zanglamaydigan, juda sifatli LED chiroqchalar ham bizada bor. Agarda sizlarga ham shunaqa sifatli, ko'p yil chidab beradigan, uyaltirib qo'ymaydigan, hashamdor bo'lib chiqadigan grilyato shiftlari kerak bo'lsa, Gipsalite Groupda hammasi bor. Bizaga shaxsiy xabar jo'natinglar, u yog'ini bafurja maslahatlashib olamiz.